الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. Mening ismim Shirin Hankon. Men yaqinda Skandinaviyada ilk ayol imom boshchilik qilgan Maryam masjidiga asos soldim. Bizning maqsadimiz Yevropadagi musulmonlarning yangi yosh avlodini jalb etish. Ular o'zlarini yot sezmasinlar. Radikal islom g'oyalariga, islamofobiyaga qarshi chiqish maqsadimiz. Shuningdek, progressiv islom g'oyalarini targ'ib qilish. Bu yo'lda musulmon ayollar hamkorligi muhimdir. Mening uchun jinsning ahamiyati yo'q, bilimning ahamiyati bor. Diniy ilmi bor shaxs islomiy g'oyani tarqata bilishi lozim. Muhammad alayhissalom davrida ayollar imomlik vazifasini bajarishgan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. It's very hard to hold on to a narrative. Xitoyda 1800-yillardan beri ayol imomlar bo'lishgan. Bundan tashqari AQSh, Belgiya, Kanadada ham bundaylar bor. Har bir mamlakat aholisining yarmi ayollardir. Shuning uchun din sohasida ham ayollar yetakchilik qilishlari albatta muqarrar. It's only a matter of time before women will take the lead and make themselves visible also within religious institutions.